Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar, mana bugungi video lavhamizni kechayotganimizdek Kuala Terengganuda yana bir bor davom ettiramiz va shu kechagi aytgan ovqatimizni yeyish uchun shu bozorga qarab kelyapmiz. Yo'l-yo'lakay boshqa joylarni ham ko'rsatib o'tamiz. Qani ketdik. E'tibor berayotgan bo'lsanglar, bu Terengganuda ham kaka Londonda qurilgan ko'prikka o'xshagan most qurilgan, ya'ni stil o'shanga o'xshab ketadi, lekin bularni o'ziga yarasha nima deydi, Malayziya arxitekturasi asosida qurilgan ko'prik. Mana bugun aytganimizdek Messi Loop degan malaycha ovqat tatib ko'ramiz, qanaqa taassurotlar bo'lar ekan. Marhamat. Yoqib nishtaha. It's okay, man. That's your way, man. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going biz endi bu yerda yaxnani O'zbekistonga o'xshab berishmas ekan, ya'ni bu yerda ozgina vermishel, mana bu yerda vermishel, lekin go'shtni to'g'ri ustiga berishadi. Tak, bu endi o'zimizda lag'monga o'xshagan, faqat yaxni aralashgan. Qani yeb ko'ramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Nice. Absolutely. Oh.